AQSh aholisining taxminan 3dan 1 qismi ijarada yashaydi. Koronavirus pandemiyasi tufayli ayrimlar ishidan ayrilib, ijara haqini to'lay olmayapti. Kaliforniyada bundaylar 500,000 tashkil etadi. We live every day with uncertainty. Har kuni mavhumlik ichida yashaymiz. Endi nima bo'ladi degan o'y-xayollar. Boshqa biror narsa haqida o'ylash qiyin, deydi Jaylin Bailey. Ijarada turganlar chiqarib yuborilmasligi uchun Kaliforniya moratoriy joriy etgan. Ijarani to'lashga yordam beruvchi dastur bor. Pandemiyadan ziyon ko'rganlar, daromadidan ayrilgan yoki xarajatlari oshgan bo'ladimi, dasturga murojaat qilishlari mumkin, deydi Elena Pop. Uning tashkiloti ijarachilarga o'z huquqlari uchun kurashishga yordam beradi va Kaliforniyada moratoriy muddati uzaytirilganidan mamnun. Lekin, deydi Pop, uy egalari yangi mijozdan ko'proq pul olish uchun hanuz turli bahonalar bilan odamlarni yashab turgan joyidan haydashga harakat qilmoqda. Ko'pincha ijarachidan ko'proq haq olishni istagan uy egalari hamkorlik qilishdan bosh tortadi. Ularning maqsadi yashab turgan odamni chiqarib yuborish, bozor ko'tara oladigan yangi narxni belgilash. Hukumatdan yordam so'rab ariza to'ldirgan mijozlarimiz ko'p, lekin uy egalari o'z majburiyatini bajarmayapti, deydi Pop. Uy egalari ham vaziyatdan shikoyat qiladi. Ularning aytishicha, ko'plab ijarachilar hatto yordamni olish uchun arizani to'ldirmagan. Они просто не берут трубку. Telefonni ko'tarishmaydi, gaplashgisi kelmaydi. Qonun bo'yicha men ijarachiga yaqinlasha olmayman, biror narsaga majburlay olmayman. Haydash taqiqlangan. Lekin pulimni olishim uchun ularga ariza to'ldiring deb murojaat qilishim kerak, deydi Dmitriy Kuperman. Mijozidan pulini ololmagan uy egalari bankdan kredit ham ololmaydi. Natijada ko'pchilik biznesini kengaytira olmaydi. Bankrotlikka yuz tutish ham mumkin. Yana bir muammo, hamma ijarachilar ham yordam olishga loyiq emas va bu haqda kech xabar topadi. Ijarachilar yo formani to'ldirmaydi, yo to'ldirsa ham, daromadi yuqori bo'lgani uchun yordam olish talablariga javob bermaydi. Ko'pchilik shunchaki ijarani to'lamay qo'ygan. Hozirda eng katta muammo shu. Dasturda pul bor, lekin barcha ijarachilar ham undan foydalana olmaydi, deydi Debra Carlton. Kaliforniyada ijarachilarni uydan majburan chiqarishga taqiq 30-sentyabrgacha uzaytirildi. Faollarga ko'ra, bu muddat yana uzaytirilmasa, minglab odam ko'chada qoladi. Ikkinchi tomon esa moratoriyni tugatish uchun kurash olib bormoqda. Moratoriy uzaytirilishiga rozi bo'lmaymiz. Dastur tugaganidan keyin shundoq ham muddati 2 marta uzaytirildi. Kaliforniyada 100,000 ortiq ish o'rinlari yaratilgan. Bizneslar ishchi kerak deb e'lonlar beryapti. Ishga kiring va ijarani to'lang, deydi Carlton. Ayni paytda shtat mutasaddilari yordam dasturi uchun ajratilgan 7 milliard dollar pulni tarqatish bilan band. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.